Otamga aytaman, dadajonim, "Звезда bo'lgani ko'p pul kerak ekan. 20 ming so'rashyapti, ota", desam, "Cho'chima, o'g'lim, mashinani sotamiz", deydi. Onajonim, unaqa bo'lyapsam, "Cho'chima, o'g'lim, duo qilib turamiz", deydi. Alhamdulillah, yuzim yorug' bo'lganiga shukur. Onajonim, otajonim, umringlar uzoq bo'lsin. Sizlar uchun harakat qilganman, sizlar uchun chiqqanman. Onajonim, pullarni hammasini ishlatavering, roziman. Topib kelaveraman, ishlatavering. Topib kelaveraman, ishlatavering. Ota, ona boringlarga shukur. Iloyo, iloyo umringlar uzoq bo'lsin. Qidirib, qidirib onamga, otamga aytadigan bir so'zim, "Onam rozimikan mandan, otam rozimikan mandan" degan so'z bo'ldi, xolos. Ortig'ini topolmadim. Shuni sizlarga aytib bermoqchiman.